Mamura Yuldashevaman. 11 yoshli qizcha edim. Adamlar aerokosmik muhandislik sohasida ilmiy ish bilan Amerikaga, Texas shtatidagi eng katta universitet, ya'ni The University of Texas at Austinga ishga ketgandilar. Oradan ko'p o'tmay bizani ham oilaviy chaqirib olishdi. Yosh qizchaman, birdaniga boshqa dunyoga tushib qolgandek bo'ldim. U yoqdagi bolalar bilan birga maktabga chiqdim. Keyin universitetlarda ham o'qidim. Birinchi o'qiganim Austin shahridagi Full Middle Schoolda boshladim. Keyin Liberal Arts and Science Academy'da high schoolni bitirdim. Undan keyin bakalavrni The University of Texas'da, magistraturamni Hawaii Pacific University'da o'qidim. Amerikada ko'p sarguzashtlar o'tkazdik. Ko'p shtatlarda bo'ldik va nihoyat 24 yil deganda O'zbekistonimizga yashash uchun oilamiz bilan qaytib keldik. IELTSga tayyorgarlik ko'rish men uchun o'ziga xos bir challenge bo'ldi. Dars berish, uydagi ishlar, farzandlarning tarbiyasi, bularni hammasiga bittada energiya ketkazib, bittada olib ketish kerak bo'ldi. Ba'zida umuman dars qilib kelmasdi. Natijalarimdan o'zim qoniqmasdim. Bunaqa paytlarda men oilamdan kuch olganman. O'z umuman olganda, har doim hayotimda har qanday yuqori natijaga erishayotganda, ularni qo'llab-quvvatlashlari bilan erishdim. Ota-onalarimizning duolari bilan erishdim. Ota-onam menga haqiqiy rol model bo'lishgan. Har qadamda ularga o'xshashga, problema bo'lsa, o'zimni xuddi ulardek tutishga harakat qilganman. Ularni yoshligimizdan qulog'imizga quyib kelgan nasihatlari sabab bizda ilmga nisbatan qiziqish, harakatchanlik paydo bo'lgan. Bundan tashqari, meni eng yaqin o'rtog'im, turmush o'rtog'im va ota-onam ham menga dars qilishim uchun, o'z ustimda ishlashim uchun zo'r sharoit yaratib berishdi. Oldin 9 ball olishni maqsad qilishimdan sabab qizlarimga o'rnak bo'lishdi. Bir kun kelib ular ulg'ayishadi, yuqori natijaga erishish mumkinligini, o'zi imkonsiz narsani o'zi yo'qligini isbotlab berishdi. Va buni nafaqat farzandlarim, balki butun O'zbekiston yoshlari bilishini xohladim. Shu sabab hozir siz ko'rib turgan filmni suratga olishga qaror qildik. Maqsadimiz O'zbekistonda naynerlar ko'payishiga o'z hissamizni qo'shish. Good afternoon. So we can get started. This is the speaking portion of the International English Language Testing System taking place at IDP IELTS in Uzbekistan, center number UZ004. The candidate name is Abror Ahmadjonov, candidate ID number 64197. The examiner is Mamura Yuldasheva, examiner number is 215688. Good afternoon, my name is Mamura Yuldasheva. Can you please tell me your full name? I am Abror Ahmadjonov. Okay, and what can I call you? Call me Abror. Okay, can I please see your ID? Here. Okay, thank you. So now let's get started. This is part 1 of the speaking exam. I'm going to ask you about movies. What kind of movies do you like best? Movies. When I listen and watch movies and TV shows, I always go with my friends and my family, and we all watch together. We all watch together movies and TV shows, and it's very fun. Mm-hmm. We enjoy a lot movies and TV shows. My favorite TV show is Uzbek serial called its name is Iqrar. Mm-hmm. Okay, thank you. Mm-hmm. Now I'm going to ask you questions from part 3. So these are general questions. Do you think people should only focus on work? I think when you go to work, I think that when you go to work, you should focus on. It's important when before you start to work, you go to school, and I think it's very important because you need everyone needs a good job with money to help your family. And I think that when you go home, you should spend lots and lots of time
with your family. Okay, thank you so much. This is the end of the speaking test. Thank you. Mana siz band 5 javobni ko'rdingiz speaking uchun. Endi band 7 levelda qanaqa gapirish kerakligini ko'ramiz. Good afternoon. Welcome to the speaking portion of the International English Language Testing System. My name is Mamura Yuldasheva. What's your full name? My full name is Abrar Ahmadjanov. And what can I call you? You can just call me Abrar. Great. May I please see your ID? Sure. Okay, thank you so much. No problem. So this is part 1 of the speaking test. I'm going to ask you about movies. What kind of movies do you like best? When I watch movies, which isn't that often, I don't typically watch movies. When I watch movies, I usually watch action and adventure. That's my favorite. This is my favorite genre. When sometimes when I watch movies with my family, we can watch romantic comedies, but and I sometimes like these movies, but not too often. Okay, great. Now I'm going to ask you from part 3. These are general topics. Do you think people should only focus on work? I think if you look at the way I operate my life, I prioritize family and health over work. I think that, and the way I do this is... Excuse me, the questions are general, so it shouldn't be just personal. Okay. General topics. Okay, sorry. So, in general, when I work, in general, I think people that work need to prioritize their families and their health over work, and they need to make sure that they're spending. Thank you. Now, how can people balance family life with work commitments? I think they should make sure their life is structured. The way they can do this is they can make sure that when they come home from work, they don't do any more work. They keep their work separate from their home life. And I think that it's hard at first, but with time it can be easier to manage. Especially people who have kids, it's very important that when kids grow up, they have parents who don't just work, but they also spend time with them. And this is very, okay. Thank you. This is the end of the speaking portion. Thank you. Hozir xuddi shu savollarga 9 ball javobi ko'ramiz. This is the speaking portion of the International English Language Testing System taking place at IDP IELTS in Uzbekistan. Center ID is UZ004. Candidate name is Mamura Yuldasheva. Candidate ID number is 64197. The examiner is Abrar Ahmadjanov. Examiner number is 215688. Good afternoon. My name is Abrar Ahmadjanov. Would you please tell me your full name? Yes, my full name is Mamura Yuldasheva. What can I call you? You can call me Mamura. May I please see your ID? Sure. Here you go. Thank you. You're welcome. Let's start the first part of the speaking test. Let's talk about movies. What kind of movies do you like best? Oh gosh, I have a lot of movies that I love. I especially enjoy movies that I don't have to think too much about to pay attention. Well, that also depends. If I just want to watch movies for fun and not necessarily to learn something, I enjoy watching sitcoms. So comedies will they help me relax and de-stress. But if I have time to actually sit down and watch a movie to learn something, I enjoy watching documentaries or movies about
successful businesses, how they became successful. All right, that's good. Thank you. Now we'll start part 3. These are general questions that I'll be asking you. Do you think people should only focus on work? No, I don't think people should only focus on work. First of all, it also depends on the individual, whether they have other priorities. For example, people who are single, they only focus on work because, that's their biggest priority in life. So it makes sense for them to be so oriented at work and then just not have time for other things. But if they have families, then I think they should make time to spend with their families as well. Because raising a family is not easy, and especially if you have young children, it's hard to keep your focus on work all the time. So it kind of demands you to balance your time. But when you're working... Okay, that's enough. Thank you. Elaborating on that, how can people balance work and family life? I think people should restrict their time for anything that they do. They should keep a planner, like a daily planner, because that way they can exactly see their priorities, for example, what kind of commitments they have for the week or for the month, and then based on that they can kind of adjust the time that they have for their family and for work. Of course, if they have their own business, there's some families where they run their own business. In that case, it's very easy for them to get occupied with work, and then they forget about other things to make their business successful. But if they work in a regular job, then they can come home after whenever their work is over and then just spend time with their family or do other things that makes them relax and just live a good life. But if they have for example a big project at work, then it makes sense for them to focus on that, but only during the duration of the work, but not like forever. So all right, thank you. That's the end of the speaking test. Thank you. Mana biz hozir exam xonasida o'tirib, band 5 da qanaqa gapirishni, band 7 da qanaqa gapirishni va band 9 da qanaqa gapirishni va bularning orasidagi farqlarini ko'rib chiqdik. Endi keling birgalikda bularning xatolarini analiz qilib chiqamiz. Birinchi bo'lib, exam qachon boshlanadi? Xonaga kirib kelganingizdan keyin boshlanadi. Ya'ni o'zingizni tutishingiz, muomalangiz va eye contact juda ham important. Bu narsalar sizni ballingizga ta'sir qilmasligi mumkin, lekin albatta polite bo'lish har doim ham nice. Examiner bilan check-in qilganingizdan keyin part 1 boshlanadi. Part 1 actually interview, ya'ni sizdan savollar so'raladi, o'zingiz haqingizda personal question so'raladi. Bunda siz personally javob berishingiz kerak bo'ladi, ya'ni I ni ishlatsangiz bo'ladi. Bunda siz iloji boricha harakat qiling off topic go qilmaslikka, ya'ni berayotgan savoliga to'liq shu savol uchun javob berishingiz kerak bo'ladi. Undan tashqari too much think qilmaslikka harakat qiling, chunki bu savollar o'zingiz haqingizda. O'zingiz haqingizda too much think qilish menimcha kerak bo'lmaydi. Shuning uchun iloji boricha structure bilan too much pause qilmasdan javob berishga harakat qiling. Qachon pause qilsangiz bo'ladi? Buni intentional pause deydi, ya'ni o'zingiz rostdan pause qilishim kerak bo'lgan paytda deb bilgan paytingiz bo'ladi. Bunda o'ylash uchun, ya'ni well, let me think deb keyin javob berib ketsangiz, bu intentional pause, ya'ni shu natural chiqadigan pause bo'ladi. Undan keyin off topic go qilsangiz, misol uchun part 2 da sizga task beriladi, shu taskga berilgan bullet pointlar haqida javob berishingiz kerak bo'ladi. Agar off topic o'tib ketganingizni bilsangiz, har doim ham qaytib kelsangiz bo'ladi. Misol uchun, so going back to your question yoki so going back to the topic deb keyin topic haqida yana gapirib ketsangiz bo'ladi. Esingizda tursin, ikkinchi partida hamma berilgan bulletlarga shu orderda javob berishingiz shart emas. Bu prosta sizni javoblaringizni guide qilish uchun, structure qilishingizga yordam berish uchun berilgan narsa. Bundan tashqari o'zingiz boshqa jihatlarini ham gapirib etsangiz bo'ladi. Iloji boricha 2 minut gapirishga harakat qiling. Agar bu vaqtda kam gapirib qo'ysangiz, examiner bilan sizni orangizda qanaqadir awkward pause bo'lib qoladi. Bu g'alati. Iloji boricha ko'proq gapirsangiz, sizni examiner o'zi to'xtatadi. Misol uchun, thank you deb to'xtatishi mumkin. Bu negativ narsa emas. Bu yaxshiki, siz bemalol gapirgan bo'lasiz va examiner 2 minut bo'lgandan keyin sizni to'xtatadi. Bu natural. Bundan keyin 3-qismiga kelganda siz general abstract topiclar haqida generally gapirishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda men qilgan xatoni qilmanglar, I deb gapirmanglar. Aytsangiz bo'ladi, in my opinion, in my view deb o'ylasangiz bo'ladi, boshlasangiz bo'ladi gapni. Lekin I did this yoki I experienced this deb gapirish mumkin emas. Bunaqa paytda examiner o'zi ham sizni to'xtatishi mumkin.
excuse me, it's not about you, it's about general topic deb aytishi ham mumkin. Bunaqa paytda stress olmasdan yana topic haqida generally gapirib ketishingiz kerak bo'ladi. Va albatta esingizda tursin, pronunciation ham muhim narsa. Ya'ni sizni gapirayotgan gapingizni examiner tushunmasa, ya'ni to'g'ri talaffuz qila olmasangiz, bu albatta uni tushunchasiga ta'sir qiladi. Bundan keyin oxirgi narsa vocabulary. Ko'p studentlar xato qiladigan narsasi shuki, men fancy qiyin so'zlarni bilib olsam, speakingda gapirsam, baland chiqadi deb o'ylashadi. Lekin bular kamdan kam bu so'zlarni to'g'ri yo'lda ishlatishadi va undan tashqari talaffuzini ham to'g'ri qilishmasligi mumkin. Shuning uchun fancy vocabularyni ishlatmasdan natural wayda javob bering, shunda savollarga javoblaringiz zo'r chiqadi. Fancy vocabularyni writingga saqlab qo'ying. Speakingda fancy vocabulary ishlatish shart emas, lekin writingda vocabulary juda ham katta ahamiyatga ega. Misol uchun, faqat yozishda emas, ya'ni statementni tushunishda ham vocabulary katta rol o'ynaydi. Bir xil statementlar bor, shunaqa qiyinki, shunaqa general subjectki, uni tushunib olish o'zi bitta yarim vaqt. Shuning uchun keling ko'ramiz, hozir bitta qiyin bo'lgan savolni ko'ramiz, statementni va shuni birgalikda analyze qilamiz. Writing task 2 da ko'p studentlar questionni o'zini analyze qilib javob berishadi, lekin statement analysis ham juda ham katta ahamiyatga ega. Misol uchun, ba'zi studentlar statementni general analyze qilishadi, ya'ni berilgan gapni prosta tez o'qib, keyin savolga o'tib ketishadi. Asosiy yarim foiz ball menimcha task response, ya'ni statementni to'g'ri tushunishga bog'liq. Hozir keling birgalikda bitta ko'pchilikga qiyin bo'lgan statementni birga analyze qilib, planning prosesini ko'rsataman. Ya'ni essay yozmaymiz, lekin essayni qanaqa yozsak bo'ladi, qanaqa misollar keltirib yozsak bo'ladi, shuni birgalikda qilamiz. Xo'p, question shu. Some people believe that these days we have too many choices. Some people believe that these days we have too many choices. But the ko'p uncertaintylar, ya'ni questionable so'zlar, misol uchun some, yes? Some degani, of course, not all, hammasi ham emas, bu qaysidir ma'lum bir son. Believe that these days, so these days nima degani? In the past emas, kelajakda emas, har doim emas, hozirgi momentda, bu kunlarda we have too many choices. So, too many is a key word. Chunki too many choices, bu statementni o'qigan odam birinchi o'ylashi mumkin bo'lgan narsa, yes deydi. Bizda too many choices bor. Misol uchun, texnologiyadan choicelarimiz bor. Nima yeyishimizdan choice bor, nima kiyishimizdan choice bor. Transportationdan we have too many choices. Undan keyin boshqa boy temada we have choices, right? Lekin bu noto'g'ri fikrlash. Bu yerda problem qanaqa choice'laringlar bor deyotgani yo'q. Bu yerda prosta analysis shuki, these days we have too many choices. Misol uchun, o'ylab ko'ring. Men o'tbetga boraman, yig'inga. Kimdir menga telefon qilib, qanaqa ketyapti deydi. How's it going? And I say, oh, not so good. There are too many people in here. Demak, men nima deyapman? Men complain qilyapman. Bu yerda odam juda ham ko'p. Balki joy kichkinadir, balki bu stulga yetmayotgandir. Shuning uchun odamlar ko'payib ketgani haqida men shikoyat qilyapman. Too many choices ham xuddi shu ma'noda bu qanaqadir complaint, ya'ni problem. Is it a good thing that we have too many choices or is it a bad thing? Endi ko'ramiz. Qanaqa qilib bunga javob beramiz? By the way, question, do you agree or disagree? Bu yerda o'rtasi ham bo'lishi mumkin. Qachonki o'rtasi bo'ladi, ya'ni you agree and you disagree. Partial. Qachon sizga to what extent do you agree or disagree desa? To what extent, ya'ni qanchalik siz bu gapga qo'shilasiz? Endi savol shu. To what extent do you agree or disagree that some people believe that these days we have too many choices? Endi bu yerda bizda 3 ta option bor. Ya'ni biza fully agree, 100% agree, yoki fully disagree, 100% disagree, yoki 50-50 o'rtada. Bitta agree, bitta disagree. Bunaqa paytda biza idea berishimiz kerak. Ya'ni bizda of course birinchi introduction bo'ladi. Undan keyin ikkita body paragraphs. Men buni BP1, BP2 deb ketaman. And of course we have conclusion. Conclusion yakuniy task 2 da kerak, task 1 da kerak emas conclusion.
Hop, introduction juda ham important part of task 2, chunki bu ideyani, ya'ni topicni, statementni tushuntiradi, introduce qiladigan paragraf. Keyin bu yerda sizlar taskga javob berishingiz kerak. Ya'ni do you agree or disagree va nima uchun savollariga javob berib, reasonlaringizni berishingiz kerak bo'ladi. Hop, undan keyin body paragraph 1, it depends qanaqa qilib structure qilishingizga bog'liq, lekin recommended structure bunaqa case'da agar agree qilsangiz 100%, ikkita sabab kerak. Why do you agree? Ikkita sababi, birinchisi BP1 da tushuntiriladi, ikkinchisi body paragraph 2 da fully tushuntiriladi. Agar agree and disagree bo'lsa, unda body paragraph 1 da agree uchun sabab, body paragraph 2 da disagree uchun sabab beriladi. Va albatta conclusionda bu hammasini conclude qilib, general qilib state qilishingiz kerak with your answer. Endi ko'ramiz. Introductionda of course introducing topic sentence beriladi. Keyin you have to answer the question. Biz qanaqa qilib javob bergan bo'lardik? Misol uchun shaxsan men I would be partial, agree and disagree. Bunga bitta sabab yetadi. Chunki birinchidan 250 ta so'z bo'lish kerak kamida va berilgan vaqt, ya'ni ikkinchi task uchun taxminan 40 minut ajratsanglar bo'ladi. 40 minutda bemalol 4 ta paragrafli essayni to'g'ri tushuntirib, fully tushuntirib, examplelar bilan yozishga ulgurasizlar. 250 dan sal oshganda. Hop, introductionga endi I agree that we have too many choices these days. And ikkinchisi I disagree that it's a problem. Hop, having too many choices, is this a good thing or a bad thing? Misol uchun, for me, it's a good thing. Misol uchun, we can say having too many choices is good. My stance, having too many choices is good. In the negative tomoni nima bunda? Having too many choices bad bo'lishi mumkin. Chunki odamlarda misol uchun vaqt restricted bo'lsa, vaqti kam bo'lsa, resurslari, ya'ni imkoniyati, sharoiti kam bo'lsa, bu of course not a good thing. Chunki bu sometimes when you have a lot of things as options, it's hard to pick one right one. Shuning uchun having too many choices is good because you can make informed decisions. And it's bad because if you're restricted for time, topolmaysiz. So bad deb qo'yaman. Qavs ichida, misol uchun time limit. Mana essayim whole ideyasi shu. I think having too many choices is good or a positive thing because that way we can make informed decisions. And I think having too many choices is negative or bad because if you're struck for time, if you don't have enough time, then you can't make a good decision right away. In the body paragraph 1, we'll deal with the good information. Good haqida. Hop, nima uchun I think too many choices is good? Unga bitta ikkita sabab beraman. Body paragraph 2, nima uchun men buni yomon deb o'ylayman? Bunga ham bitta ikkita sabab beraman. Example berish kerak. Example qanaqa bo'lishi mumkin? Misol uchun too many choices is good. Example shuki, ovqatlarni cho'ysa. For example, agar vaqtingiz ko'p bo'lmasa, siz tez ovqat yeb ketishingiz kerak bo'lsa, sizni misol uchun 100 xil demaylik, mana realistik aytaylik, mana 10 xil restoran bor atrofingizda, qaysi biriga borishni bilmaysiz, to'g'rimi? Bu definitely badga kiradi. Lekin qachon vaqtingiz bemalol bo'lsa, unda 10 ta ham yetmasligi mumkin ba'zida. Misol uchun, buni yeb ko'rganman, buni bilaman, boshqachasiga boraylik. Mana shu yerda sizlarga boshqacha optionlar ham bo'ladi. Boshqacha cuisine bo'ladi. Ovqat haqida gapirsak. O'shaning uchun men ovqat haqida misol uchun body paragraph 1 da tushuntirishim mumkin va xuddi shu example bilan negative tomonini body paragraph 2 da tushuntirsam bo'ladi. And the conclusion of course bergan javobimni men berilgan statement, ya'ni supporting statementlarim bilan birgalikda summarize qilib conclusionda yozib chiqaman. Hop, endi bu simple structure, lekin asosiy urg'u mana bunga berish kerak. Chunki statementni to'g'ri analiz qilmasanglar, ya'ni aytganimdek choicelarni list qilishni boshlashsanglar, bu off topic. On topic turish uchun yaxshilab analiz qilinglar. Savolni to'g'ri tushuninglar, nimani so'rayapti va qancha optioninglar bor. Agar to what extent bo'lmaganda, you only had two choices, ya'ni either agree yoki disagree. Bunaqa bo'lganda ikkita reasons why you agree va ikkita reasons why you disagree. But we have a third option
or partial, shuning uchun bitta-bittadan javob bersa bo'ladi. Writing task 1 da vocabulary qanaqa ishlatiladi? Writing task 1 da of course it depends on the kind of graphic. Qanaqa grafik tushishiga qarab language o'zgarishi mumkin. Misol uchun table berilsa yoki line graph yoki bar chart berilgan bo'lsa, bularni increase decrease'larni ko'rish mumkin. Bu yerda increase dramatically, decreased steadily yoki fluctuated degan language bilan tushuntirsanglar bo'ladi. Buni ko'rsatamiz. Misol uchun kichkina bitta line graphimiz bitta tepaga, let's say bu nechadir vaqt ichida, mana oylar ichida bitta companyning sales'i o'zgargani haqida tushuntiramiz. Birinchi company, ikkinchi company, let's say mana uchinchi company. Buni qanaqa qilib tushuntirsa bo'ladi? Overviewda, ya'ni ko'rgan narsalarni bitta ikkita sentence bilan overall qilib tushuntirayotganda aytishinglar mumkin. Company 1 and 2 increase. Chunki ikkalovi boshlagan joydan tepaga qarab ketgan. Overall mana o'zgarishlari bor. Lekin 3 clearly pastga qarab ketyapti. Lekin unda fluctuation bor. Demak, ikkita sentence yozadigan bo'lsak, we can say company 1 and 2 sales increased while company 3 sales decreased with some fluctuations. Yoki experienced some fluctuations as it declined. Hop, endi bu yerda declined, increased, grew degan language ishlatsak, boshqacha grafiklarda qanaqa language ishlatamiz? Misol uchun pie chart. Pie chartda sizlarga endi sonlar berilmaydi. Bu yerda endi sizlarga proportionlar beriladi. Ya'ni har bittasi shu pie ni har bitta bo'ligi qaysidir prosentni bildiradi. Agar bitta pie graph berilgan bo'lsa, bitta pie chart berilgan bo'lsa, buni sizlar of course nima haqidaligini tushuntirib berishinglar kerak. Lekin odatda ikkita beriladi. Bunda bu qaysidir vaqt, bu boshqa vaqt. Shunda bo'lgan o'zgarishlarni tushuntirib berish kerak bo'ladi. Bular ham proportion bo'ladi. Endi bu kategoriya qanaqa o'zgarish bo'ldi? Ya'ni bitta country bo'lishi mumkin, bu boshqa mamlakat bo'lishi mumkin, yoki bu bitta vaqt, bu boshqa vaqt bo'lishi mumkin. Shunda sizlar prosta taqqoslashinglar kerak. Xo'p, bu periodda yoki bu mamlakatda bu son mana bo'ldi. Lekin mamlakatda yoki bu periodda mana shunga o'zgardi yoki mana shunaqa bo'ldi deb farqini tushuntirib berishinglar kerak bo'ladi. Endi bu yerda proportion bo'lgani uchun sizlar bu yerda exact number bilan bermaysizlar, percent bilan gapirasizlar. Endi percentni gapirishni yo'li not just percent, you can say percentage yoki proportion. You can also say ratio. Okay? Shunga o'xshab protsentda tursanglar bo'ldi. Misol uchun buni protsenti 10% bo'lsa, bu yerda o'zgarsa 12% ga o'zgargan bo'lsa, it grew by 2 percentage points. Ya'ni 2 percent point bilan birga o'zgardi, ko'paydi. Endi sonsiz bo'lgan grafikga qaraymiz. Misol uchun process yoki life cycle yoki qanaqadir karta. Bularni qanaqa qilib tushuntiramiz? Bu yerda increase, decrease ishlatilmaydi, chunki u yerda sonlar yo'q, proportionlar bo'lmaydi. Shuning uchun keling ko'ramiz, process diagram olamiz. Let's say the process of manufacturing something. Bir nimani ishlab chiqish prosesi. Birinchi bo'lib main ingredientdan boshlanadi. Ya'ni shu prosesga birinchi qanaqa masalliq qo'yish kerak? Bu step 1. Undan keyin bu masalliq misol uchun qanaqadir bitta ishlov berilib, ikkinchi prosesga o'tadi. Ikkinchi proses let's say ikki xil yo'nalishda bo'lishi mumkin. It could be here yoki here. Ya'ni shu ishlangan masalliq, bu yerdagi masalliq bu yerga o'zgaradi, keyin bu ikki xil prosesga bo'linishi mumkin. Bu proses mana bu yerda to'xtashi mumkin yoki yana dalsha davom ettirib, to'rtinchi, let's say oxirgi yakuniy prosesga o'tishi mumkin. Mana bu oxirgisi, dumaloq qo'yamiz. Buni qanaqa qilib tushuntirsa bo'ladi? Birinchidan farqini bilib olinglar. Process bilan cycle farqi shuki, process qanaqadir bitta ingredientdan boshlanib, boshqa finished productga aylanadi. Bu product yana qaytib ingredientga aylanib qolmaydi. Life cycle'da farqi shu. Life cycle odatda tabiiy bo'ladigan holatlarda, misol uchun qaysidir bitta insektni yoki hayvonni tug'ilish hayoti va shu o'lgungacha bo'lgan life cycle. Yoki misol uchun yomg'ir qanaqa paydo bo'lishini life cycle bilan tushuntiriladi. Va yana bitta narsa, processni farqi shuki, arrowlar tekis chiziladi. Life cycle'da ko'proq qiyshuv arrowlar bunga o'xshab keyingi etapni, ya'ni keyingi cycle'ni ko'rsatadigan belgini clear ko'rsatadigan arrow bo'ladi. Xo'p, endi buni tushuntirayotganda overview paragraf bo'ladi.
overview paragraphda biza nimani gapirishimiz kerak? Birinchi bo'lib, boshlanadigan phasedan boshlaymiz. Ya'ni the process starts with mana bu etap and ends with mana bu etap yoki bu etap. Keyin qancha processda step bor? Ya'ni 1 2 3 4. So overall there are 4 stages in this process. Beginning with stage 1 and ending with either stage 3 or stage 4. And of course nimaligini tushuntirib gapirasizlar. Men hozir prosta sonlar bilan tushuntirib o'tganim uchun 3 4 deb aytaman. Endi bu yerda qanaqa language ishlatiladi? Bu yerda ko'proq processni tushuntiradigan directional discourse bo'lishi kerak. Following stage 1 comes stage 2. Bu yerda nima bo'lishini tushuntirasizlar. Undan keyin the process divides into 2 separate parts yoki 2 optional parts. The first part bunaqa va shu yerda tugaydi. The other option is bunaqa va undan keyin keyingi etapga o'tadi, ya'ni step 4 ga o'tib keyin tugaydi. Ko'p studentlar shikoyat qilishadi, menda yetarlicha so'z qolmaydi, vocabulary yetmaydi, 150 ta minimumga yeta olmayman. Qanaqa qilib tushuntiraman processni ayniqsa. Bitta yo'li shu, yo'llar ko'p. Bitta yo'l deganim bitta oson yo'li shuki, siz har bitta processga purpose tushuntiring. Ya'ni shu process nima uchun qilinyapti? Bu process nima uchun qilinyapti? Bu bilan buni farqi nimada? To'g'ri, bu tugab qolyapti, lekin bu keyin davom etyapti, lekin nima uchun davom etyapti? Bu yerda difference nima bunga qaraganda? Shu processni mana shunaqa so'zlar bilan tushuntirsanglar, yetarlicha chiqadi menimcha. Essaylar 150 dan oshadi bemalol. Undan tashqari ko'proq meaningga to'liqroq bo'lib chiqadi yozgan reportingda. Chunki bu yerda of course detallaringlar sonli bo'lmaydi. Detail bu yerda berilgan proseslarni keywordlar, ya'ni har bitta prosesda o'zining keywordi bor. Shu keywordlarni ishlatib tushuntirib berganinglar shu sizlarning detaillar bo'ladi. Xo'p, endi kartada qanaqa ishlatiladi? Karta ham xuddi shu yo'lga o'xshab bitta picture va ikkinchi picture. Bitta karta, ikkinchi karta. Sometimes bu qaysidir bitta location'ni o'zgarishi bo'ladi yoki qaysidir bitta plan qilingan qurilishni plani, ya'ni layout'i bo'ladi va oldingi ko'rinishi va hozirgi ko'rinishi yoki kelajakda ko'rinishi bo'ladi. Shu yerda sizlar prosta tushuntirishingiz kerak, qanaqa o'zgarishlar bo'lyapti. Buni overviewda ikkiga bo'lib olsanglar bo'ladi. Ya'ni bir tomonini tushuntirsanglar bo'ladi, bitta paragrafda, qolgan tomonini keyingi paragrafda tushuntirsanglar bo'ladi. Yoki bunaqasiga bo'lsanglar bo'ladi. Birinchi tepadagi kartani fully tushuntirsanglar bo'ladi va ikkinchi tegri kartani fully tushuntirsanglar bo'ladi. Xo'p, mana sizlarga har xil yo'lda, har xil grafiklarni qanaqa language bilan, qanaqa vocabulary bilan tushuntirishni ko'rsatdim. Xudo xolasa qiynalmanglar. Ko'p qiyin vocabulary ishlatishim kerak ekan deb ham o'ylamanglar task 1da. Task 1da asosiy kerak bo'lgan narsa processni yoki berilayotgan grafikni to'liq tushunib olishingiz kerak bo'ladi. Chunki to'liq tushunmasanglar, qanaqa qilib yozishni bilmaysizlar. Qayerdan boshlashni, nimani tushuntirishni bilmay qolasizlar. Shuning uchun birinchi chartni analyze qilinglar. Take 2-3 minutes to analyze the chart. Tushunib olinglar, bo'layotgan o'zgarishlarni farqini bilib olinglar va of course asosiylarni qaraysizlar. Hammasini aytishingiz shart emas. Mana bu yerda har bitta 3 ta nuqtani tushuntirib berishingiz shart emas. Bu yerda asosiy o'zgarishlarga qarasanglar, shuni o'zi yetadi. Rahmat. Agar orqaga nazar soladigan bo'lsak, ushbu film asosan O'zbekistonda ilk bor IELTSdan 9 olgan ayol Mamura Yuldashevaning Amerikadagi hayoti va asosan IELTSdan 9 olishiga sabab bo'lgan faktorlar haqida bo'ldi. Va shu o'rinda men sizga bitta savol bermoqchiman. Mana shu davom etgan ikkita serialdan siz qaysi eng yaxshi 3 ta insightni o'zingizga yozib oldingiz? Agar shunday qilgan bo'lsangiz, demak sizning maqsadingiz aniq va siz to'g'ri yo'ldasiz. Assalomu alaykum barchaga. Mening ismim Husniddin Abdumannonov va men Way to 9 loyihasi menejeriman. Va bugun sizlar bilan ko'rib chiqadigan asosiy mavzuyimiz nega aksariyat o'quvchilar IELTSda 6 yoki 6,5 lik ballda to'xtab qolishadi? Undan tepaga chiqish olmaydi. Bunga nima xalal beradi? Buning 3 ta asosiy sababi bor. Birinchisi maqsad. O'zi aslida siz nima uchun IELTS topshiryapsiz? Hamma dugonalaringiz, o'rtoqlaringiz IELTS o'qiyotgani uchunmi yoki oliy ta'limda sizni birinchi yoki ikkinchi blogingiz ingliz tili bo'lgani uchun sizga 5,5 yoki 6 IELTS kerakmi? Yoki butun dunyo bo'ylab top universitetlarda grantni o'qish uchunmi? Qaysi biri? Bizda maqsad no'noq. Ikkinchisi esa intizom. Biz har kuni Instagramda, har kuni Telegramda, har kuni YouTube'da muvaffaqiyatga erishgan insonlarni qanday qilib ular bu yo'lda ketayotganini va nimalar qilganini ko'rib o'rganganmiz va ulardan faqat motivatsiya olamiz.
va oxirida esa kunimiz faqat motivatsiya olish bilan o'tib ketganini ko'ramiz xolos. Qani bizda road map. Bizning maqsadimiz 7,5 yoki 9 midi? Avval 9 olish uchun biz 7,5 olib ko'rishimiz kerakmi? 7,5 olish uchun bizda qani IELTS road map o'zimiz tuzib olgan. Ushbu road map yo'qligi bizda intizomdan chiqib ketishimizga 100% sabab bo'ladi. Uchinchisi esa ustoz tanlash. Do'stlar, bitta narsaga kelishib olaylik. O'qituvchida qabul qilish, olish kuchli degani bu uni yetkazib berish, ya'ni teaching skill kuchli degani emas. Ustoz tanlashda biz quyidagi faktorlarga e'tibor berishimiz kerak. Birinchisi bu ustozni dunyo qarashi. U qanchalik bizni tortyapti va qaysi yo'lga tortyapti? Dunyo qarashi qanaqa, fikrlashi qanaqa? Keyingisi esa IELTS bali. U 8,5-9 lik o'qituvchi bo'lsa, mana shu balni qo'lga kiritguncha bir nechta etaplardan o'tib kelgan, bir nechta joylarda yiqilgan, shu joylarda ular xato qilgan va sizga o'rgatayotganda shu xatoni qilmaslikni o'rgatadi. Va oxirgisi o'qituvchining metodikasi. Bu metodika boshqalarniki bilan bir xilmi yoki ulardan farq qiladimi? Agar shunday bo'lsa, bu metodika o'z ichiga qanaqa maxsus takliflarni va noyob imkoniyatlarni jamlagan? Va mana shu tepada sanalgan 3 ta faktor orqali biz o'zimiz oldimizga qo'ygan IELTS dan yuqori ball olish maqsadiga erishishimiz mumkin. Ya'ni bular maqsad, intizom hamda o'qituvchi. Biz iyul oyida Mamura Yuldasheva bilan birgalikda onlayn 30 kunlik intensiv 7+ guruhni ochdik. Va bu guruhga asosan darajasi 6 yoki 6,5 lik bo'lgan 30 nafar o'quvchi qabul qilindi. Bu guruhning ochilishidan asosiy maqsad o'quvchilarning mana shu darajaga chiqishiga nimalar sabab bo'lganligi, bu darajadan tepaga ko'tarila olmaslikka nimalar to'sqinlik qilayotganligi chuqurroq o'rganildi. Va bunga yechim sifatida maxsus dastur ishlab chiqildi. Bu dastur orqali siz hozirgi kunda juda ham ko'plab IELTS o'rganuvchilar ilojsiz deb hisoblagan, ammo 4 kishi buni iloji bor ekanligini isbotlab bergan IELTS dan 9 olish strategiyasini samarali va oson bilib olishingiz mumkin. Va men sizlarga hozir aynan mana shu dasturni taqdimotini qilib beraman. Statistikaga qaraganda O'zbekistonda o'rtacha IELTS ball 509 ni tashkil etadi va shu ballni yuqoriga ko'taradigan hamda sizni xursand qiladigan zo'r yangilik bor. Kutib oling, O'zbekistonda ilk bor ayollar o'rtasida IELTS dan 9 olgan, 24 yil Amerikada istiqomat qilgan va 8-sinflikdan beri Amerika ta'lim yo'nalishida va biznes konsalting yo'nalishida faoliyat olib borgan Mamura Yuldashevadan Way to 9 deb nomlangan super IELTS kursi. Ushbu kurs ikkiga bo'linadi. Birinchi qismi pre-IELTS kurslarimiz elementary hamda intermediate darajadagi o'quvchilar uchun mo'ljallangan. Advanced IELTS kursimiz esa 5,5 yoki 6 darajadagi o'quvchilarni 2 oy ichida 7+ qilishga, 7+ darajaga olib chiqishga mo'ljallangan. Hozir men sizlarga pre-IELTS kursini to'liq tanishtirib beraman. Ushbu kurs 2 oyga mo'ljallangan bo'lib, 3 ta tarifdan iborat. Birinchi tarif bu essential tarif va bunga nimalar kiritilgan? 2 oylik to'liq kurs, 9 ta modul, 35 tadan oshiq darslar va ushbu darslarga 3 oy mobaynida kirish huquqi, maxsus yopiq Telegram guruh hamda kurs yakunida taqdirlash marosimi. Ikkinchi tarif esa guided tarifi va bu tarifga nimalar kiritilgan? Hozirgi sanab o'tgan imkoniyatlarimdan tashqari bu tarifga 4 oy mobaynida darslarga kirish huquqi, darajasi 7 dan 8,5 gacha bo'lgan 12 ga 6 support teacherlar yordami, darslarni doimiy nazorat qilish hamda feedbacklar berish, dars qo'llanmalarini bepul yuklab olish imkoniyati, 2 marta Mamura Yuldasheva bilan birgalikda Zoom meeting hamda eng oxirgisi taqdirlash marosimi. Uchinchi eng katta premier tarifimiz esa hozirgi sanab o'tganlarim bilan birgalikda hafta davomida o'tilgan darslar bo'yicha Mamura Yuldashevaning o'zidan video chat, haqiqiy 2 marta IELTS mock exam, Mamura Yuldashevaning o'zidan individual feedbacklar hamda kurs yakunida esa taqdirlash marosimi kiritilgan. Advanced IELTS kursimiz esa darajasi 5,5-6 bo'lgan, ammo IELTS ballini 7+ ga ko'tarmoqchi bo'lgan o'quvchilar uchun mo'ljallangan. Bu kursimiz ham 2 oy davom etadi. Ya'ni Advanced IELTS kursi ham pre-IELTS guruhi ham deyarli bir xil. Faqat farqi ularni qabul qiladigan o'quvchilarning darajasi hamda beriladigan darslarda. Pre-IELTS guruhlarida aytib o'tganimizdek 35 tadan oshiq darslar berilsa, Advanced IELTS guruhlari uchun esa 55 tadan oshiq darslar beriladi. Va bular aynan darajasini 7+ ga ko'tarmoqchi bo'lgan o'quvchilar uchun mo'ljallangan. Shuning uchun mavzularga juda ham chuqur kirishilgan hamda vazifalar shunga moslashtirilgan. Agar siz Advanced IELTS kursini sotib olmoqchi bo'lsangiz, siz juda ham qattiq mehnat qilishingiz kerak bo'ladi. Chunki aynan ushbu kursda haqiqiy intizom shakllanadi.
Ya'ni bu kursda siz agar darslarga qatnashmasangiz, vazifani to'liq bajarmasangiz va sizga support teacherlar yaxshi ball qo'ymasa, sizga keyingi darslar ochilmaydi. Mana sizga intizom, mana sizga maqsad va mana sizga natija. Hamma viloyatlardagi o'quvchilarni yashash tarzini hisobga olgan holda siz uchun maksimal darajada ishlatishga qulay hamda ko'rinish jihatdan oson bo'lgan eng yaxshi platformani tanladik. Sizning platformadagi kabinetingiz quyidagicha bo'ladi. Ko'rib turganingiz bu asosiy dashbord va siz bu oynadan deyarli barcha o'zingizga kerak narsalarni qilishingiz mumkin. Messengerlarni, progresslarni, pointlarni hamda mundarijalarni bemalol ko'rishingiz hamda o'zingizning kabinetingizdagi shaxsiy ma'lumotlaringizni ham o'zgartirishingiz mumkin. Demak, oynaning tepa tarafidagi o'ng tomonga qaraydigan bo'lsak, bu yerda siz progress hamda pointlarni ko'rishingiz mumkin. Progress bu siz darslarni qanday darajada o'tayotganligingiz. Point esa har bir darsdan qanaqa point olayotganingiz, ya'ni qanaqa ochko olayotganingizni ko'rsatib beradi. Undan pastga tushadigan bo'lsak, bu yerda dars mundarijasini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda siz darslarni qayerdan boshlashingiz kerakligi, qayerda to'xtaganingiz hamda qayerdan davom ettirib ketishingiz kerakligi ko'rsatilgan. Misol uchun aytaylik, agar siz listeningning birinchi darsida to'xtagan bo'lsangiz, oyna quyidagicha ochiladi. Mana bu listeningning birinchi darsi. Ko'rib turganingiz esa asosiy dars va undan pastga tushadigan bo'lsak, darsda ishlatilgan hamma materiallar hamda resurslar joylashtirilgan bo'ladi. Mana bu ko'rib turganingiz darsda ishlatilgan IELTS listening test materiali hamda u uchun mo'ljallangan audio xabar. Mana shularni bemalol yuklab olishingiz mumkin. Agar pastroqqa tushadigan bo'lsangiz, darslarda berilgan ma'lumotlar asosida tuzib chiqilgan testlarni ko'rishingiz mumkin. Bu testlarni yechib, siz o'z javobingizni kiritishingiz kerak bo'ladi. Va har bir test uchun sizga alohida point beriladi. Bundan tashqari, sahifaning eng oxirgi qismida har bitta dars uchun mo'ljallangan uyga vazifalar belgilangan. Ushbu uyga vazifalarni siz yuklab olib, ushbu uyga vazifalarni siz bajarib, support teacherlarga yuborishingiz kerak bo'ladi. Va support teacherlar buni tekshirib chiqib, sizga point beradi va shu asnoda siz keyingi darsga o'tasiz va keyingi darsga o'tishingiz ham sizga +1 ochko beradi. Aytaylik, siz darslarning hammasini ko'rib chiqib, uyga vazifalarni joyida bajarib tugatdingiz. Va kurs yakunida sizga sertifikat bo'limiga yetib keladi va mana shu joyda sizga maxsus sertifikat topshiriladi. Agar sizda darslar bo'yicha qandaydir savollar tug'ilsa, support teacherlar bilan qanday aloqaga chiqish mumkin? Bizda asosiy dashbord va oynaning chap tomonida ko'rishingiz mumkin Messenger tugmasini. Bu tugma orqali siz support teacherlarga o'zingizning savollaringizni yo'llashingiz mumkin. Agar umumiy platformadan tashqari yubormoqchi bo'lsangiz, sizda maxsus yopiq Telegram guruhlar ham mavjud. Bu imkoniyatdan ham foydalanishingiz mumkin. Yana bir qulayliklardan bittasi, agar siz mundarijada qaysi darsda qolganingizni bilmasangiz, sizda darslarni qidirish bo'limi mavjud. Va siz shu yerga darsning nomini shunchaki yozasiz va sizga shu ko'rinishda darslar chiqarib beriladi. Platformaning qisqacha ko'rinishi shundan iborat. Siz bu orqali darslarni ko'rishingiz, o'qituvchilarga vazifalarni yuborishingiz, ochkolar to'plashingiz hamda support teacherlar bilan aloqaga chiqishingiz mumkin. Ushbu kursimizning yana bitta qulayligi bu platformadan nafaqat kompyuterda, balki telefonda ham foydalanish imkoniyati borligi. Siz istalgan paytda, xohlagan joyingizda telefon orqali ham platformaga kirib, darslarni ko'rib, bu yerda vazifalarni joylashtirib, keyingi darslarga o'tish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Sizga yana bir muhim narsani eslatib o'tmoqchiman. Bu kurs faqat o'z ustida ishlaydiganlar uchun mo'ljallangan. Agar siz darslarni to'liq ko'rib, vazifalarni vaqtida topshirib va pointlaringizni vaqtida olmasangiz, bu kursni yakunlay olmaysiz. Umumiy Way to 9 kursi shulardan iborat. Hali ham o'tiribsizmi? Odamlar kursiga yozilib yotibdi. Yoziling, birga o'qiymiz.